Qadrdon tomoshabinlar, Viskalatda mahsulot ko'rsatyapmiz, ya'ni arzon joydan. Bunda yastiq va to'shaklar mavjud. Hozir sotuvchi tog'adan batafsil ma'lumotni olamiz. Albatta, siz uchun like bosib turasiz degan umiddamiz. Tog'a, bular razmeri qanaqa ekan? Ularni razmeri 65 ga 65 razmer. Hop, ikki tomonlamali duxoba. Duxoba ikki tomonlamali. Ha, ikki tomonlamali duxobalarimiz. Bular 100 ming so'mdan bir jupi. Mana bir jupi 100 ming so'm. Nechta rangi bor? Endi buni to'rt xil rangi bor. Tomli sinisi bor, serisi bor, delfin deb qo'yamiz. O'zi asli jinsi mana. Keyin balotovisi bor. To'rt xil rangi bor. To'rt xil rangi bor. Xo'p, endi shuni bir tomonlamaliklari bor mana. Astarli. Bularni 57 ming so'mdan beryapmiz. Ha, 57 ming so'm. Shuni bir tomonlamali serisi ham bor. Mana shunaqa serisi ham bor. Buni ham to'rt xil rangi bor. Qizillarimizmi, to'g'ri? Qizillarimiz ham shu xuddi shunaqa 57 ming so'm. Bir tomonlama, ikki tomonlama. Bir tomonlama, ikki tomonlama. Shular takrorlanadi. Tushunarli. Qadrdon tomoshabinlar, mana. Xo'p, skalatni ko'rsatyapmiz, ya'ni omboridan. Shuning uchun ba'zi bir joylar noqulay chiqib qolishi mumkin, lekin arzon joylar chiqaryapmiz. Shuni ham inobatga olib qo'yasiz. Mana bunday to'shaklari ham bor. Ularni razmeri qanaqa? To'shaklarimiz 3 metrlik to'shak. Xohlagan razmeriga o'z zakaz qilsa chiqarib bera olamiz. Xohlagan turiga, gullari ham bir 5-6 xil gullari bor. Popigini xohlasan ko'k, to'q ko'k qilib beramiz, xohlasan och ko'k qilib beramiz. O'zlaringiz tikasizlar? Ha, o'zimiz qilamiz. Zakaz bo'lsa bu qila olamiz. Tushunarli. Razmerini zakaz. Razmer ha, 3 metr. Qadoy ketadigan. Qadoy ketadigan 3 metr. Narxi necha pul chiqadi? Narxi 200 ming so'm optim narxda beryapti. Endi orqasini aytib qo'yay. Orqasi chitli emas, kadifeli. Mana bunday ko'p. Kadifeli. Mana popigini ustiga mana hech kim qilmaydigan narsani qilib qo'yganmiz. Chok yurgizib yuborganmiz. Hali kirmoshdagi solib yuboradi. Hech narsa bo'lmaydi. Tushunarli. Mana qizil bo'lishimiz. Qizil. Yastiqlar ham bor. Mana ko'rishingiz mumkin. Mana bunday holatda. Xo'p, bularni ichiga necha kilo sintofon yoki necha kilo mahsulot ketadi? Xo'p, mana shu qizil bo'lishimiz ichiga sintofon olinadigan bo'lsa 900 gram o'rtacha hisobda 900 gramdan ketadi bir donasiga. Tushunarli. Xo'p, aytib o'tildi narxlar. O'zlaringiz ishlab chiqarasizlar. Qayergacha dastavka qilib bera olasizlar? Andijon viloyati bo'ylab dastavka qilib qila olamiz. Aytilgan narxgacha ham yo qo'shiladimi? Yo'q, qo'shilmaydi. Aytilgan narxgacha Andijon viloyat bo'ylab dastavka qilinadi. O'zbekiston bo'ylab dastavka bo'yalar faqat dastavkasi sizdan bo'ladi. Optim ishlovchilar uchun ham taklif qilib qolamiz. Telefon raqamingizni aytasiz? Telefon raqamimiz 90li. 145 25 07. Aytib o'tilgan raqamlarga aloqaga chiqing va mana bunday mahsulotlardan unumli foydalaning. Video yoqqan bo'lsa like bosing, izoh yozing va do'stlaringizga ulashing. Biz davom etamiz.